Xudo xohlasa, necha raund jang bo'ladi? Aka, unisini Alloh biladi. O'zimga o'xshagan qo'l oyoq железный бой qilaman deyapti. Men shunaqa bolalarni yaxshi ko'raman-da. O'zi boshidan bilindiki, endi inshaalloh ringga kirib yutgandan keyin, agar man, siz aytasiz, xalq maza qilsin deysizki, mani ham yutug'im bilan, Xudo xohlasa, yutuq qilay. Mushuklar duo qilsin onasi. Man yutuq qilay, xalqqa maza qilsin mani ham. Siz nima mushuklar vojat qilasiz keyin man yutgandan keyin? Xudo xohlasa, yutganingizda shuni yoningizda turaman. От души shunaqa chiroyli sovg'a tarqatamiz, shunaqa sovg'a bo'ladi, chiroyli Nima u sovg'a sovg'a? bo'ladi. Uni, Xudo xohlasa, yutganingizda бой da e'lon qilamiz, Xudo xohlasa. Mushuklar, nima deb o'ylaysizlar? Bu odamni bilasizlar, uncha muncha anavi qilmaydi. Odamlar xursand bo'lsin deb, inshaalloh. Lekin aka, kichkina bo'lmasin. Xalq maza qilsin. Mani yutug'im bilan xalq maza qilsin, aka. Siz bilan bizni qiladigan ishimiz kichkina bo'lmaydi. Har doim katta bo'lib kelgan. Katta sovg'a bilan kirib boraman, Xudo xohlasa, oktagonda. Bizni kutib qoling, aziz yurtdoshlar.